Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana Xudo xolasa yangi Qo'rg'on birlashgan darvozasi tayyor. Dollar svet bo'ldi rangi. Glansiy bo'ldi, lakli bo'ldi, Xudo xolasa. Buni beskraska holatini videosini tashlab o'tganmiz. Bizlar bilasizlar, bizda sifat, kачество birinchi o'rinda turadi. Ishlab chiqarilgan har bitta darvozamizga kafolatlarni, garantiyalarni berib o'rnatamiz, Xudo xolasa. Mana bunaqa kazirok, kachella, Karavat suvrilarni boshlaymiz, suvrilar bo'ladi. Mana bu darvozamiz ham Roston, yuqori Roston darvozasi. Hozir bu Xudo xolasa tayyor holatda yuklaymiz buni. Inshaalloh bu seximiz orqa tarafi, mana bu darvozamiz sherigini sotdik, kechagina o'rnatib keldik. Mana bu darvozamiz Kalelin ko'chasida adashmasam shu darvozasi. Inshaalloh sexdaman, inshaalloh. Hozir mana bu darvozamiz Samarqand fasoni bu yerga olamiz. Ozgina yangiliklar bor, yangiliklarni kiritamiz. Xudo xolasa shedevr fason darvozamiz, hozir gullarni qo'tiryapmiz. Mana ishlarimiz sifati juda chiroyli holatda. Gullarni qo'tiryapmiz hozir. 2025-yilda shu eng trendga chiqqan fasondagi darvoza, bo'ylanma darvozasi bu. Xudo xolasa. Sifati o'ta ideal holatda. Germetik sepmaganmiz. Ikkita bola chiqib qopti, yangilarmi, eskilarmi bilmayman. 3-4 bir ikkita darvozani ishlab, bu 3-4 joyini video qilyapti. Bizda unaqa narsa yo'q. Liboy darvozamiz xohlagan joyini syomka qilib mana tashlab beramiz uchalarini. Xudo xolasa. Tumbalarni qo'yib bo'ldik. Hozir buni ham tiklaymiz. Faqat ichkariga tiklaymiz. Video qila olmaymiz, sababi yomg'ir yog'ar ekan mo'ljalda. Juda chiroyli holat. Sog' bo'linglar, charchamani, kuzatishni davom etasizlar. Asad beg'ini. Asad! Xudo xolasa. Buni olib chiqdik, tiklaymiz. Ranglari o'ta ideal chiqdi. Cho'tki chiqdi ranglari ham. Chang mana bu.